Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana, Farg'ona viloyati Bobosho'y bozoridan ko'rsatyapmiz. Yangi modellarimiz chiqqan. Mana, abaya fasonda, fasonlari yangi, gullari chiqqan. Narxi 35 000 so'mdan. Dona faqat bozorga kelib olishinglar mumkin. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatimiz bor, faqat kami 10 ta, 15 ta olganga kamida. Bu modelimizdan qo'limizda 1000 ta, 2000 ta bor. Расцветка lari 50 xil oshiq расцветка si bo'ladi. Mana, пачка lari. Murojaat uchun 91 097 55 55 raqamiga murojaat qila olasizlar. Telegram kanalimiz ham bor, yozsanglar, Telegram kanalimizdan tashlab beramiz.